Bir xodimimiz bola parvarishlash ta'tiliga chiqib ketgan edi. İkinci xodim bilan muddatli shartnoma tuzganmiz. Birinci xodimimiz ishga qaytdi, lekin bir xodimimizni, ya'ni ikkinchi xodimimizni 3 yoshga to'lmagan bolasi bor. Muddatli shartnomani bekor qilsak bo'ladimi? Demak, tasavvur qilinglar mana. A xodim bola parvarishlash ta'tiliga chiqib ketyapti. Demak, B xodim bilan muddatli mehnat shartnomasi tuzilishi shart ekan. Demak, Mehnat kodeksining 112-chi moddasi. Nimaga? Chunki ish joyi lavozimi saqlanishi lozim bo'lgan xodimni o'rniga olinayotgan xodim bilan muddatli shartnoma tuziladi. Shart bu. 112-chi modda talabi. Ya'ni A xodim bola parvarishlash ta'tiliga chiqib ketyaptimi? Demak, uni o'rniga olayotgan B xodim bilan biz nima? Muddatli shartnoma tuzamiz ekan. Endi A xodim bola parvarishlash ta'tiliga chiqib ketdi. Aytaylik, u bolasi 2 yoshgacha bola parvarishlash ta'tiliga ariza yozib chiqib ketdi. Demak, B xodim bilan hushyor bo'linglar, mana hurmatli kadrlar, muddatni biror bir voqea hodisaga bog'lab qo'ysalaring ham bo'ladi. Ya'ni A xodim bola parvarishlash ta'tilidan qaytguniga qadar deb. Ko'pchilik buni noto'g'ri rasmiylashtiradi-da, 2 yil bo'lsa 2 yil muddatni ko'rsatib qo'yadi. A bu 2 yilga ariza yozib chiqib ketgan xodim 2 kundan keyin ham ishga qaytishga haqqi bor. Asiyon 2 yilga ariza yozdingmi? 2 yilgacha o'tirasan deyishga ish beruvchining haqqi yo'q ekan. Nimaga? Chunki bola parvarishlash ta'tilidan foydalanish bu ayolning huquqi hisoblanadi. Demak, 2 yilga ariza yozib 2 kundan keyin, xohlasa 2 oydan keyin chiqishi mumkin ekan. Endi shuning uchun ham mana B xodim bilan siz shartnomani A xodim qaytguniga qadar deb tuzing. A xodim qaytdi. B xodim bilan demak shartnoma bekor qilinishi kerak. Nima bo'ladi? A buni 3 yoshga to'lmagan bolasi bor, to'g'ri? E'tibor qiling, eski mehnat kodeksida talablar bor edi, ya'ni homilador 3 yoshga to'lmagan bolasi bor ayollar bilan muddatli mehnat shartnoma muddati tugashi bilan bekor qilinar edi, albatta boshqa ishga joylashtirish sharti bilan. Agar boshqa ishga joylashtirish imkoniyati bo'lmasa, o'sha mahalliy mehnat organiga tegishli murojaat bilan chiqilardi, bular shug'ullanardi, lekin ayolni 3 yoshga to'lmagan bolasi bor ayolni 3 oygacha ish haqi saqlab qolinar edi. Bu eski mehnat kodeksida shunaqa edi. 237-chi moddaning 2-chi qismi. Endi yangi mehnat kodeksidachi. Demak, yangi mehnat kodeksida 3 yoshga to'lmagan bolasi bor ayollarga bu kafolat yo'q ekan. Ya'ni A xodim qaytib kelyapti, B xodimda 3 yoshga to'lmagan bolasi bor. Demak, bu biz B xodim bilan bemalol muddatli shartnomani muddati tugaganligi sababli 158-chi moddaga ko'ra shartnomani bekor qilamiz. Endi mabodo B xodim homilador bo'lsa-chi? Homilador bo'lsa endi alohida kafolatlar bor. Agar B xodim homilador bo'lsa, u holatda Mehnat kodeksining 408-chi moddasiga ko'ra B xodim bilan muddatli mehnat shartnomasining muddati homiladorlik tug'ruq ta'tili tugagunga qadar mana uzaytiriladi. Endi B xodimni o'sha sog'lig'iga to'g'ri keladigan yengilroq ishga o'tkazamiz. Endi agar tashkilotda boshqa ish yo'q, bu B xodimni sog'lig'iga to'g'ri keladi. Bu holatda B xodim bilan demak shartnomani bekor qilaveramiz, lekin B xodimni homiladorlik hamda tug'ruq ta'tili olish huquqi saqlab qolinar ekan. Demak, umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, A xodim ishdan qaytadigan bo'lsa, B xodim tasavvur qiling homilador emas, faqat shu 3 yoshga to'lmagan bolasi bor. Bu holatda shartnomani bemalol bekor qilaveramiz, hech qanaqa kafolat yo'q, 3 oygacha ish haqi saqlanadi, boshqa ishga joylashtirilgan talab yo'q ekan, lekin endi bu degani, ha bo'ldi bu bekor qilsak bo'lar ekan emas, endi ish beruvchilarga ham shu o'rinda bir maslahat, agar tashkilotda bo'sh ish o'rni bo'ladigan bo'lsa, bu 3 yoshga to'lmagan bolasi bor xodimingiz ham ishlashni xohlayotgan bo'lsa, qo'shimcha kelishuv qilib turib, boshqa bir bo'sh joyga o'tkazishingiz ham mumkin. Lekin bu sizning majburiyatingiz emas. Men ish beruvchilarga maslahat sifatida aytaman, endi bu ayollar meni ishsiz qolmasin. Bu sizlarga tavsiya. Qo'shimcha kelishuv qilib turib, boshqa bir bo'sh ish o'rniga yoki boshqa bir ayol, ya'ni homiladorlik tug'ruq ta'tiliga, bola parvarishlash ta'tiliga chiqib ketayotgan bo'lsa, uni o'rniga ham o'tkazishimiz mumkin. Lekin bu ish beruvchiga majburiyat emas. Agar xohlamasangiz, shartnomani 158-chi modda bilan o'sha 3 yoshga to'lmagan bolasi bor ayol bilan bemalol bekor qilish mumkin. Endi agar o'sha A xodim qaytyapti, B xodim agar homilador bo'ladigan bo'lsa, unda yuqorida aytdik, 408-chi modda talabiga ko'ra bu ayolga, demak, sog'lig'i holatiga ko'ra yengilroq ishga o'tkazish kerak ekan. Agar yengil ish bo'lmasa yoki ayol xohlamasa, rad qilsa, bu holatda shartnomani 158 bilan bekor qilamiz. Lekin bu ayolni homiladorlik hamda tug'ruq ta'tili, ya'ni
sodda qilib aytsak, o'sha dekret puli olish huquqi saqlab qolinar ekan.